Menga. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rib turganingizdek, Mega Metal tarafidan navbatdagi buyurtmamiz bu shifr zavodi uchun bo'ladi. Konstruksiyasi bu o'sha zavodlar juda ham yaxshi bilishadi. Maxsus chizma asosida shifr zavod standarti bo'yicha qilingan, chunki buni ichida o'sha shifrni xomashyo aralashmalari saqlanadi. Bu birinchi yonkisimiz, bu esa ikkinchisi. Ko'rib turganingizdek, juda ham sifatli holatda yasab qo'yildi. Endi bugun erta o'z mijozlarimizga taqdim qilamiz va ustki bo'yoqlarini ham o'zingiz tanlab bemalol buyurtma berishingiz mumkin. Muhimi, sifatiga Mega Metal to'laqonli kafolat bera oladi. 50 tonnadan 1000 tonnagacha bemalol barcha turdagi yonkislarga buyurtma berishingiz mumkin. Hattoki yasalishi qiyin bo'lgan suyuq betonlar uchun mo'ljallangan yoki yoqilg'i quyish shoxobchalaridagi propan, benzinlar uchun mo'ljallangan yonkislarga ham buyurtmalar qabul qilinadi. Chunki Mega Metal bu sifat va mustahkamlikning chinakam uyg'unligi.